Vodiy ahli uchun xushxabar. Endi Safo Marva tur orqali umra safariga nafaqat Toshkentdan, balki vodiydan ham uchishingiz mumkin. Namangan, Andijon, Farg'ona, butun vodiy ahlini Vodiy Plus paketi bilan umra safariga chorlaymiz. Ushbu tarifimizda odatiy ekskursiyalardan tashqari lyuks paketlarida bo'ladigan As-Safiyah muzeyiga ham sayohat tashkil etiladi. Ota-onangizga, eng yaqin insonlaringizga vodiydan uchish imkoniyatini taqdim etib, ularning xursandchiligiga sabab bo'ling. 19 va 27 yanvar kunlariga barchangizni Vodiy Plus paketi orqali umra safariga taklif qilamiz. Bizning rasmiy sotuv bo'limlarimiz: Andijon shahri, Korzinka, avtovokzal, Minor savdo markazi, 2-qavat. Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahri, Oq masjid ro'parasida. Samarqand shahri, Gagarin ko'chasi, Art Otel ro'parasida. Qashqadaryo viloyati, Qarshi shahri, Qushxona ko'chasi, 25-26 uy. Bog'lanish uchun 55 903 33 33.